mana shu tavsiyalardan biri balkim man aytmoqchi bo'lgan asosiy gapim juda ham xavotir qilish kerak yo'q ulgurmay qolaman topshirolmay qolaman yo'q topshirishga hamma imkoniyat bor hamma imkoniyat bor mana bir kunni ichida aytyapmizu beshlardan keyin unaqa bir juda bir odam ko'p holati ham yo'q tushib ketyapsiz topshirish uchun hamma imkoniyat bor xavotir olish keragi yo'q texnik bir nosozlikmi boshqami hammasi yechiladigan masala o'ziga amin bo'lish kerakki albatta topshiriladi albatta topshiriladi bundan vahima qilish yoki xavotir qilish shuni tinch boyagi aytganingizdek o'ylab hisob kitob qilib mana test markazini vazirlikda imkoniyati bo'lsa saytlariga kirib chiqishdayoq o'ylab qo'yib qaysi o'quv yurtiga boramiz ekan deb chunki har xil holat hattoki kelib mana maslahatchini oldida maslahat ulashib olishdida keyin abituriyent borib kirib operatorni oldida topshirayotganda yana fikri o'zgarib qolyapti yana tushunyaptida shuning uchun demak mana shu omilni ham hisobga olish kerak qaror qat'iy bo'lishi kerak qaror qat'iy bo'lishi kerak tushunarli demak ortiqcha vahimaga ortiqcha xavotirga o'rini yo'q oliy ta'lim muassasasidagi o'sha qabul punktlari yoki davlat xizmatlari agentligi eng oxirgi abituriyentdan hujjatlar qabul qilib olingungacha demak ishlashadi mana buni oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri hamda davlat test markazining direktori mana shu o'zlari va'da berib aytishdi.